Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi. Ikkita moslik, razmeri 2.60 ga 1.50. Borti 40 sm, reshetkasi 70 sm, poldan 1.10. Poli qalin listlarda bo'ldi mana. Qalin listlarda. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Krelasi juda baquvvat qilib yasalgan, ramalari shviller, tortkichlari 1 tonna 600 lik qalin zamoqlari bilan. Tagida 76lik buroviy truba qilganmiz mana. 76lik buroviy trubalari bilan, yangi balonlar bilan, yangi stupistalar bilan jihozlaganmiz. Baquvvat bo'lgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda baquvvat qilib yasalgan. Juda baquvvat qilib yasalgan. Rangi mokra asfalt svetda. Mana. Narxini parkovkalari ichida, tok montajlari ichida, hamma narsasi ichida 13 millionga qilib beramiz. Mana. Spark 13lik Spark balon, yangi balonlarda, yangi stupisalar. Krelasi ham baquvvat, juda baquvvat qilib yasalgan mana. Mana bu yerda nimalar ham bor. Chiqadigan joyi ham bor mana. Bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.